Navbatdagi muvaffaqiyatli bitirgan podключ kvartiramiz Mirzo Ulug'bekda joylashgan Firuza massivida 90 kvadratli. Bu yerda podключ remont qilib berganmiz. Kirganda mana bunaqa katta hol, koridor. Bu yerda 3 ta xona, 2 ta spalni, bitta детский, bitta родительский, 2 ta sanuzel bor. Kirganda chap qo'lda zalimiz joylashgan. Keling ko'rsaman. Kirganda mana bunaqa hashamatli bir chiroyli zal. Bu yerda TV zona, bu yerda divan kreslo qo'yiladi. Bu tomonida o'tiradigan stol bo'ladi. Bu yerda hozir pardalari bor, zakaz qilishimiz kerak. Konteynerni joylarini hammasini tashlab ketganmiz. Buni ham yaqinda zakaz beramiz, joyiga qoldiramiz. Bambuk panellarni chiroyli qilib, devorlariga ukrasheni berganmiz. Bu tomonda tipa mramorni, bu ham bambukli paneldan qilingan. Ajoyib turibdi, ko'rinish zo'r va TV. Bu yerda mebeli zakaz qilingan, bu ham yaqinda keladi. Eshigimiz rossiyskiy, 2 tabaqali, 2 ga bo'lingan. Keyingi xonaga o'tamiz, keling. Детский xonamiz где-то 20 kvadratdan iborat. Mana bu yerda shkaf joylashadi. Bu yerda kompyuterli stolik va konditsioneri bor. 2 ta kravat joylashadi. Bu yerda qolgan ishlarimiz, zanaveskalar qolgan, pardalar. Yaqinda ularni ham olib kelishadi. Keyingi xona уже родительский spalnya. Bu yerda kirganda chap tomonda mana bu yerda kravatimiz yaqinda zakaz berildi, u ham keladi. Biralari bor. Konteynerni joyi bu yerda, boshqa joy topilmadi bu yerga. Shuning uchun shu yerga qo'yib qo'ydik. Parda bilan yashirinadi. Bu yerda kichkinagina o'zini sanuzeli bor. Sanuzilga ham kelib kiramiz, ko'rsataman. Hamma jihozlarni joylashtirib, chiroyli qilib qo'yganmiz. Kichkina bo'lsa ham, lekin hamma narsa siqgan. Sanuzel, bu sanuzelda ham podvesnoy unitas. Xo'p, bu yerda stiralniy mashinani shu yerga joylashtirdik va o'zini rafinasini ustiga qo'yib berdik. Xo'p, bu yerga bittasiga vanna qo'yib berdik, u yoqda dush. Endi bolalar uchun vanna bo'lgani yaxshi. Endi kuxnyaga kiramiz. Kuxnyaning oynasiga, eshigiga ahamiyat berishingizni so'rayman. Stiklanni qilib qo'yamiz. Juda ajoyib turibdi bu ham. Keling, kirganda chap tomonda mana bu yerda o'tiradigan stol stulli zonasi, TV zona. Bu tomonlarda полностью mebel bo'ladi. Gaz plitamiz bu tomonda. Kotol hammasi joylashtirib, chiroyli qilib qo'yganmiz. Yaqinda bu mebellarimiz ham keladi. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa agar, bu ham podключ hisoblanadi. Ba'zi mijozlarga mebel qilamiz, ba'zi mijozlarga bez mebel texnika qilamiz. O'sha ham rashodga kiritiladi. Kimga qanaqa kerak bo'lsa, shunaqa xizmatlarni ko'rsatamiz. Yoqqan bo'lsa like bosinglar. Sizlarga ham shunaqa podключ remont xizmatimiz kerak bo'lsa agar, albatta bizlarga murojaat qiling. Sizni ham uyingizni chiroyli va hashamatli shunaqa remont qilib beramiz. Adilov City jamoasi